بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معلوم كي آخرگه بايتا اسلام عالمده صادر بولياتكن ناخش holatlar, hodisalar ko'pchilikni qattiq tashvishga solmoqda. Xususan, musulmon ulamolarini katta bir tashvishiga, nojamligiga sabab bo'lmoqda. Oxirgi hammani larzaga soladigan noxush hodisalardan so'ng, hozirgi kunda barcha islom davlatlarida, ilmiy doiralarda, ulamolarning orasida bu noxush holatlarni muhokamasini qilish, ularga tashxis qo'yish va ularning muolajasiga shoshilish haqida fikrlar bo'lmoqda, so'zlar aytilmoqda, chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Ana o'sha chora-tadbirlarning eng ko'zga ko'ringan turlaridan biri ulamolarning, musulmon ulamolarning xalqaro anjumanlarini o'tkazish bo'lmoqda. Ana shunday anjumanlardan biri 23-24 noyabr kunlari Eron Islom Jumhuriyatida bo'lib o'tdi. Bu yerdagi Shia mazhabiga mansub katta ulamolar, ularda Oyatulloh al-Uzmo deb ataladi. Ana o'sha Oyatulloh al-Uzmolardan ikkitalari Nosir Makarim Shirozi va Ja'far Subhoniy degan ulug' kishilarni taklifi va tashabbusi bilan Eronning ilmiy markazi bo'lmish, diniy ilmlar markazi bo'lmish Qum shahrida katta xalqaro anjuman o'tkazildi. Hurmatli Oyatulloh Makarim Shirozi kamina xodimingizga ham o'zlari bir taklifnoma yuborib mazkur anjumanda qatnashishni, ishtirok qilishni so'radilar. U yerdagi anjumanda rasmiy xabarga qaraganda 83 davlatdan kelgan 600 dan ortiq musulmon ulamolar, din arboblari ishtirok etdilar. Ana o'sha anjumanda takfir va terrorga qarshi ishlar olib borish, ularning mohiyati nimadan iborat ekanligi to'g'risida ulamolar demak so'zladilar, muhokama qildilar, kerakli qarorlarni qabul qildilar. Bu anjumanga juda puxta tayyorgarlik ko'rilgan. Avval Eronning o'zida turli viloyatlarida sunniy va shia mazhabidagi ulamolarning ishtirokida bir qancha mahalliy anjumanlar o'tkazilgan, odamlarning fikrlari, mulohazalari, ulamolarning takliflari jamlangan. Undan keyin Suriya Arab Jumhuriyatida, Livan Jumhuriyatida, Pokistonda 200 undan oshiq ulamolarni to'plab, ushbu anjumanning muqaddimasi bo'laroq unga tayyorgarlik ko'rish jarayoni bo'laroq yana ana o'sha mavzular muhokama qilingan, tahlil qilingan, oyat va hadislar asosida ularning bahosi berilgan va kerakli qarorlar qabul qilinib, bo'ladigan katta anjumanga tayyorgarlik ko'rilgan. Anjuman davomida so'zga chiqqan ham shia mazhabidagi ham ahli sunna mazhabidagi ulamolarning gaplari hammasi bir yerdan chiqdi. Ba'zi bir ilmdan xabari bo'lmagan yoki noto'g'ri tushunchasi bo'lgan kishilarni hozirgi kunda ko'tarayotgan masalalari, o'zlarining tutishlari, qirg'inbarot urush qilishlari, ko'pchilikni xaloq bo'lishiga, yurtlarni vayron bo'lishiga, islom va musulmonlarni obro'sini to'kilishiga sabab bo'layotgan ishlarni qoralashdan iborat bo'ldi. Har bir aytilgan gaplarni Qur'oni Karim oyatlari,
Rasul-i Akram aleyhissalatu vesselamın hadisleri bilen tasdiklash, ana o'shani baholash uchun harakatlar qilindi. Ana shu bahslar ichida, ana shu so'zlar ichida Shi'a va Sunna mazhabidagi ulamolar o'zlari bir-birlarini ehtirom qilishlari zarurligi, bir-birlarini qoralamasliklari kerakligi, hammalari islomda asosiy ta'limotlari asosida bir bo'lishib noxushliklarga qarshi, noto'g'ri ishlarga qarshi kurash olib borishlari kerakligi qayta-qayta ta'kidlandi. Anjuman oxirida hozirgi kunni dolzarb masalalari bo'lgan mazkur hodisalar to'g'risida ularga barham berish borasida kerakli hujjatlar, vasiqalar qabul qilindi. Ularni hammasi ko'pchilikni tahsiniga, ko'pchilikni xursandchiligiga sabab bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo yaxshi niyat bilan boshlangan ishlarni yaxshilik bilan tugatishiga o'zi yordamchi bo'lsin.